soliq to'lashadimi? Tarmoqli marketingda avvalan bor bilishimiz kerak, har bir kompaniyani o'zini qonun qoidasiga binoan soliq to'lanadi. Shuni bitishimiz kerak, tarmoqli marketingga ikki xil usulda kiriladi. Birinchisi xaridor sifatida. Xaridor o'ziga olgan mahsulotiga soliq to'lashga majburiyati yo'q. Uning uchun kompaniya mahsulotni bojxona to'lovi to'lab olib kirgan O'zbekistonga qonuniy. Agar kompaniya orqali daromad qilishni maqsad qo'yishgan bo'lsa, daromadga chiqsa, soliq to'lashlari shart. Har bir kompaniyaning o'zini qonun qoidasidan kelib chiqib, daromadga chiqqan liderlar soliq to'lashadi. Bizda bor shunaqa liderlar. Bizda bor. Juda ko'p kompaniyalarda yaxshi daromadga erishgan insonlar soliq to'lashadi kompaniyaning qonun qoidasiga asosan. Aytaylik, ko'pchilik bu biznesda pul topish oson deyshadi. Bunga sizning fikringiz? Bu fikrga qo'shilmayman. Sababi hech qaysi biznesda pul oson topilmaydi. Oson topilgan pul oson yo'qotiladi. Oson topiladi deb yanada piramida bilan adashtirishsa, tez pul topishga qiziqsa, unda oson pul topilmaydi. Har bir daromad tagida mehnat yotadi. Agar tajriba bo'lsa, bilim bo'lsa, mehnat bo'lsa, daromad qilinadi. Har qanday biznesda daromadga erishish uchun 3 yildan 7 yilgacha vaqt talab qilinadi. Demak, natijasi yutuq erish uchun. Yutuq erish uchun. Startapdan boshlab? Da. Startapdan muvaffaqiyatgacha. Boshlab, yaxshi muvaffaqiyatga erishish uchun, moliyaviy erkinlikka erishishlari uchun 3 yil, 7 yil talab qilinadi. Tarmoqli marketingda ham xuddi shunday. Xo'sh, hayotingizda siz uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan narsa? Men uchun muhim narsalar juda ham ko'p. Bittasini hozir aytaman. Men uchun birinchi o'rinda har bir kunim mazmunli o'tishi kerak. Har bir kunimni izgulikka tashim kerak. Hamda har bir kunimda bilim olishga qiziqaman. Olgan bilimlarimni insonlarga bilim berishga maqsadim. Ulashasiz ham. Ulashish maqsadim. Shogirdlaringiz ham bor, demak, bu sferada. Ha, albatta shogirdlarim bor. 20 yillik ish tajribamda juda ham ko'p shogirdlar chiqarganman. Shogirdlarim yutuqlari meni juda ham quvontiradi hozirgi kunda. Juda ko'p shogirdlarim bir nechta kompaniyalarda top lider darajasida ish faoliyatlarini olib boradi. In Time taqdim etadi.